Assalomu alaykum, hurmatli ustozlarim, barchangizga xayrli kech. Sizlar bilan yana jonli tarzda yuzma-yuz ko'rishib turganimdan nihoyatda xursandman. Hurmatli ustozlarim, KAS standartini Smart Lesson darslar doirasida o'rganyapmiz. Demakki, biz 3-kompetensiya sohasiga yetib keldik. Ya'ni o'zlashtirishni baholash va qayta aloqani taqdim etish kompetensiya sohasi. Avvalambor biz o'zlashtirishni baholash va qayta aloqani taqdim etish kompetensiya sohasi qanday vazifani bajarib beradi va biz bu soha bo'yicha qanday ishlarni olib boramiz, shular haqida suhbatlashamiz. Demak, avvalambor bu soha pedagogga o'quvchilar bilimini baholash, nazorat qilish va ularga individual va differensial yordam berish, ularning bilimidagi bo'shliqlarni aniqlash, shunga qarab reja va qilinadigan ishlarni rejalashtirish imkonini beradi. Demakki, shunchaki baholash emas, balki bu baholash orqali o'quvchini kelajakka ruhlantirish, motivatsiya berish unga va albatta baholash natijasida ularga qaragan holda rejalarni o'zgartirish, muvofiqlashtirish, o'quvchi qiynaladigan o'rinlarga yordam berish, bahoni asoslab o'quvchiga tushuntirib berish va o'ziga o'zi to'g'ri baho qo'ya oladigan darajaga yetkazish bu sohaning asosiy vazifasidir. Nima uchun aynan o'zlashtirishni baholash va qayta aloqani taqdim etish deyilgan? Qayta aloqani taqdim etish degani bolaga bahoni tushuntirib, izohlab berish degani. Siz baholash qilyapsiz, ya'ni bolani baholayapsiz, nazorat ishi olyapsiz yoki boladan test olyapsiz. Shunchaki bahoni unga aytib cheklansangiz, qayta aloqangiz bo'lmaydi. Bolaga qayta aloqa qilishingiz uchun qo'ygan bahoyingiz va olgan bahosini unga izohlab, tushuntirib berishingiz kerak. Mana shundan kelib chiqadi bu kompetensiya sohasining aynan nomi va shundan mehnat harakatlari kelib chiqadi. Demak, dastlab mehnat harakatlarini ko'rib chiqamiz. 3-kompetensiya sohasi o'zlashtirishni baholash va qayta aloqani taqdim etish kompetensiya sohasiga oid mehnat harakatlari, ya'ni qilishimiz kerak bo'lgan ishlar. Birinchi navbatda, ta'lim natijalarini baholash uchun turli usul va vositalardan foydalanish, ya'ni faqat test yoki faqat savol-javob emas, balkim yangi platforma, balkim yozma ish, balkim amaliy faoliyat, balkim o'zgacha bir metod bilan o'quvchilar bilimini baholash kerak. Demak, ta'lim natijalarini baholash uchun turli usul va vositalardan foydalanish birinchi harakatimiz. Ikkinchisi, ta'lim natijalarini diagnostika qilish uchun turli usul va vositalardan foydalanish. Endi qarang, ikkita tushuncha kelyapti. Natijani baholash va diagnostika qilish nima farqi bor? Natijani baholash deganda bolani bilimini mezon asosida o'lchash. Diagnostika qilish deganda esa o'lchash asosida bola qiyinchiligini aniqlash tushuniladi. Qaytaraman. Ta'lim natijasini baholash degani bola o'zlashtirgan bilim darajasini aniqlash. Diagnostika qilish degani bu baholash orqali bolani qiyinchiligi yoki qiynalgan joyini aniqlash va shunga qarab reja tuzish degani. Mana shunisi bilan farqlanadi. Bu ikkinchi harakat edi. Endi 3-harakatimiz. O'quvchilar tomonidan bilimlarni egallash darajasini, hajmini, ya'ni qanday aniqlayman, qancha vaqtda aniqlayman, muntazam ravishda kuzatib borish. Ya'ni doimiy faqat bir chorakda yoki faqat bir darsda emas, muntazam bola bilimini nazorat qilib borish harakatini amalga oshiramiz. 4-harakatimiz, o'quvchilar erishgan yutuqlarni, natijalarini tahlil qilamiz. Kim qanday natijaga erishdi? Sinfimizdagi yoki o'quvchilar guruhidagi natijalar qanday bo'ldi, qanday o'zgarishlar, qanday dinamika kuzatildi? Bu albatta qayd etib boriladi. Dars rejasi va usullarini moslashtirishda tahlil natijalaridan foydalanish. Qarangki, siz nazorat ishi olyapsiz, o'quvchilaringizda siz olgan nazorat ishiga nisbatan baho qoniqarli emas. Ya'ni siz endi nima qilasiz? Keyingi chorak yoki keyingi dars rejangizga o'zgartirish kiritasiz. Ya'ni yangi mavzu o'tmoqchisiz-u, lekin kechagi nazorat ishi natijasi qoniqarli chiqmadi. Demak, siz endi yangi mavzuni o'rniga ana shu kecha o'tkazilgan testni tahlil qilishingiz yoki ana shu mavzularni qayta o'tishingiz mumkin. Ya'ni rejangizga o'zgartirish kiritasiz. Davom etamiz. O'quvchining yutuqlarini baholash va bahoni asoslab berish. Nafaqat baho qo'yasiz, balki bahoni bolaga tushuntirasiz. Nega bu baho olganligi,
bu bahoni olishiga nimalar sabab bo'lganligi yoki bu bahoni ko'tarish uchun nimalar qilish mumkinligini bolaga tushuntirasiz. O'quvchilar yutuqlarini baholash orqali ularni o'qishni davom ettirishga qiziqtirasiz. Kelajakka umid bilan bahoni kelajak uchun bitta qurol sifatida bolaga qo'llaysiz. Ya'ni seni o'zlashtirishing yaxshi yoki kundan kunga yaxshi bo'lmoqda. Kelajakda bundan-da yaxshi yutuqlarga erishishing mumkin degan so'zlar bilan bolani qiziqtirasiz o'qishga. Davom etamiz. O'quvchilar ta'lim jarayonida to'qnashgan qiyinchiliklarni kuzatish va qayd etish. Nega qiyinchilik baholashda qayd etilyapti? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Nega aynan o'quvchilarni ta'lim olishdagi qiyinchiligi baholash kompetensiya sohasida? Har doim unutmangki, siz nazorat ishi olganingizda yoki bolani bilimini baholayotganingizda aynan bola qayerda oqsayotganini aynan o'sha vaqtda sezasiz. Qaytaraman. Bola qayerda qiynalayotgani, qaysi mavzuni o'zlashtirilmayotganini siz o'zlashtirishni baholayotganda sezasiz. Ungacha dars jarayonida yoki bo'lmasam darsdan keyin buni to'la to'kis sezmaysiz. Qachonki bir nazorat ishi olasiz yoki bir test olasiz, bolani natijasiga qaraysizda, bola qayerda qiynalganini sezasiz. Demakki, buni ham hisobga olib qo'yamiz. Aynan guruhda dars beradigan hamkasblar bilan muayyan o'quvchining ta'lim olishdagi qiyinchiliklari to'g'risida maslahatlashish. Nega bu hamkorlik sohamizdan iborat? Ya'ni o'qituvchilarda, ya'ni kompetensiya sohamiz ichida ota-ona va hamkasblar bilan hamkorlik degan soha bor. Nega u sohaga olinmayapti-da? Aynan ta'lim olishdagi qiyinchilik bu sohaga qaratilyapti. E'tibor bering. Bolani xarakteridagi yoki bolani odatlaridagi qiyinchiliklar bo'lsa, hamkorlik sohasi bo'ladi. Ta'limidagi, bilimidagi, bilim olishidagi qiyinchilik bilan hamkasblar bilan maslahatlashdi desa, bu o'zlashtirishni baholash va qayta aloqani taqdim etish bo'ladi. Nega? Chunki siz bolani bilimini tekshirasiz, baholaysiz va ana shu vaqtda boshqa hamkasblaringiz bilan bolani o'qitish uchun maslahatlashasiz. Hamkorlik sohasida bolani tashkiliy ishlarga jalb qilish yoki biror bir jarayonga jalb qilish, uni xulqi, odobi bo'yicha hamkorlik qilsangiz, aynan ta'lim olishdagi qiyinchiliklar bilan aynan o'zlashtirishni baholash va qayta aloqani taqdim etish kompetensiya sohasida yuzma-yuz kelasiz. Va oxirgisi, muayyan o'quvchining ta'lim olishdagi qiyinchiliklari to'g'risida tegishli soha mutaxassislari bilan maslahatlashish. Bu ham xuddi shunday. Agar bola ta'lim olishda, o'zlashtirishda qiynalayotgan bo'lsa, siz buni hamkasblar va ularning ota-onalar bilan hamkorlik kompetensiya sohasida emas, aynan o'zlashtirishni baholash va qayta aloqani taqdim etish kompetensiya sohasida aynan olib borasiz. Endi ikkita jumlaga e'tibor bering. Aynan ta'lim natijalarini baholash, ta'lim natijalarini diagnostika qilish farqini tushuntirdim. Eng qiynaladigan joyimiz shu. Baholash bu o'zlashtirishni mezon asosida o'quvchi necha baho olganini aytish bo'lsa, ta'lim natijalarini diagnostika qilish o'sha test yoki olingan diagnostika natijasida kelajakdagi ishga o'zgartirish kiritish hisoblanadi. Ya'ni tuzatish kiritish, yordam berish uchun diagnostika olinadi. Endi xuddi shunday ikkita jumla bor. Biror bir muayyan o'quvchini ta'lim olishdagi qiyinchiligi bilan hamkasblar bilan hamkorlik bor va tegishli soha mutaxassislari bilan hamkorlik bor. Qachonki siz boshqa fan o'qituvchilari bilan, misol uchun siz geografiya fani o'qituvchisiz, biologiya o'qituvchisi bilan, kimyo fani o'qituvchisi bilan, matematika o'qituvchisi bilan hamkorlik qilsangiz, bolani ta'lim olishdagi qiyinchiligi bo'yicha hamkasblar bilan hamkorlik bo'ladi. Qachonki siz hamkasblaringizdan tashqari yo psixolog, yo defektolog, yo inspektor yoki bo'lmasam xuddi shunga, misol uchun nevrolog bo'lishi mumkin, aynan boshqa soha vakillari bilan bolani ta'lim olishdagi qiyinchiligini muhokama qiladigan bo'lsangiz, bunda endi tegishli soha mutaxassislari bilan maslahatlashishga kirib ketadi. Faqat va faqat boshqa hamkasbingiz bilan maslahatlashsangiz hamkasblar bilan hamkorlik qilasiz. Boshqa soha vakillari bilan hamkorlik qilsangiz, endi tegishli soha deb keladi bu. Hattoki psixolog ham meni hamkasbim-ku, misol psixolog ham birga maktabda ishlaydi-ku demaysiz. Psixolog o'zini sohasi bo'yicha sizga tavsiya beradi. Shuning uchun tegishli soha mutaxassisi bilan hamkorlikka olasiz. Aytilishi mumkin. Bir ota-ona o'quvchini yaxshi o'zlashtira olmayotgani sabab sinf rahbari oldiga keldi.
Sinf rahbari vaziyatni o'rganib, psixolog bilan birgalikda bola uchun eng kerakli metodlarni tanladi desa, tegishli soha vakillari bilan hamkorlikni olasiz. Ya'ni hamkasblar bilan olib qo'ymaysiz. Qachon hamkasblar bilan bo'ladi? Qachonki u boshqa fan o'qituvchisi bo'lganda. Tushuntira oldim deb o'ylayman mehnat harakatlarini. Demak, biz o'zlashtirishni baholash va qayta aloqani taqdim etish kompetensiya sohasida aytib o'tilgan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 qarangki 10 ta mehnat harakatini amalga oshiramiz. Buni qilishimiz uchun, ya'ni qilishimiz kerak bo'lgan ishni bajarishimiz uchun nechta bizga ko'nikma kerak? Keling, ko'nikmalarni ko'rib chiqamiz. Zarur ko'nikmalar, ya'ni qila oladigan ishlarimiz, amalda qilganlarimiz desak ham bo'ladi. Zarur ko'nikmalarimiz o'quvchilarning rivojlanish ishlarini rag'batlantirishdagi baholash va baholash jarayonining turli usullaridan foydalanishni bilishimiz kerak, ya'ni qo'llashimiz kerak. Turli usullarni. Ikkinchisi, diagnostik va baholash testlarining har xil turlarini ishlab chiqish. Demak, birinchisi turli usullardan foydalanish bo'ldi, ikkinchisi turli xil testlarni, ya'ni turli baholash testlarini ishlab chiqish bo'ldi. Uchinchisi, o'quvchilarning turli ehtiyojlari va qobiliyatlari bilan bog'liq holda baholash usullarini shaxsga yo'naltirish. Ya'ni siz o'quvchini o'ziga xos bo'lgan, o'quvchini qiziqishiga moslangan usullarni shaxsga yo'naltirishingiz kerak. Bu uchinchi ko'nikma. To'rtinchisi, o'qitish metodikasi amaliyotini moslashtirishda o'quvchilarning baholanishiga oid ma'lumotlarni talqin qilish. Va 5-chi ko'nikmangiz o'quvchilarga va ota-onalarga ta'lim va baholash natijalari to'g'risida qayta aloqani o'rnatish uchun turli strategiyalardan foydalanish. E'tibor berasiz, bizda atigi 5 ta ko'nikma bo'lyapti. 1, 2, 3, 4, 5. Hammasida bu albatta qilib ko'rgan ishingiz bo'lishi kerak. Ko'nikma degani bu ana shu mehnat harakatining amaldagi ifodasi, amalda qilganingiz. Tushuntira olyapman-a? Qilishingiz kerak bo'lgan vazifalaringiz tepada mehnat harakati, amalda qilib ko'rganingiz va qilganingiz bular ko'nikmalar. Demak, 5 ta ko'nikma. Birinchisi turli usullardan foydalanish. Ikkinchisi bo'ldi, har xil test turlarini ishlab chiqish. Uchinchisi bo'ldi, shaxsga baholashni yo'naltirish bo'ldi. To'rtinchisi, o'quvchilarni baholashga oid bo'lgan ma'lumotlarni talqin etish va strategiya ishlab chiqish. 5 ta ko'nikmangiz bo'lishi kerak ekan. Endi zarur bilim. Bilim unchalik ko'p emas. O'quvchilarni o'zlashtirish va qayta aloqani taqdim etish kompetensiya sohasida o'qituvchi 2 ta bilimga ega bo'lsa yetadi. Qanday bilimlar? Birinchisi, baholashning zamonaviy nazariyalari, baholash usullari va o'quvchiga ta'sirini bilsangiz bo'ldi. Ya'ni baholash nazariyasi nima uchun baholaysiz? Yaqindagina o'tdik-a baholash nazariyasi darsini. Xuddi shu baholash nazariyasini va buni bolaga ta'sirini bilsangiz bo'ldi. Ikkinchisi, o'quvchilarning turli xil ta'limiy ehtiyojlarini hisobga olgan holda diagnostika va baholash testlarini tuzish, o'tkazish qoidalarini bilsangiz bo'ldi. Ikkita narsani eslab qolsangiz bo'ldi bilimda. Demak, birinchisi baholash nazariyasini bilsangiz bo'ldi. Ikkinchisi test tuzish qoidalarini bilsangiz bo'ldi. Ikkita bilim, 5 ta ko'nikma, 10 ta mehnat harakati. 10 ta mehnat harakati uchun kalit so'z yozib olasiz. Ko'nikma uchun 5 ta kalit so'z va bilim uchun 2 tagina kalit so'zimiz ishlaydi bizda. Kalit so'zlarni rangli qilib belgilab ajratib qo'yganman. Bemalol keyin faylni tashlab beraman. Bundan foydalansangiz bo'ladi. Endi bu sohani yanada kengroq ko'rib chiqamiz. Ya'ni atroflicha mehnat harakati, zarur ko'nikma, bilimlarni ko'rib oldik-a. Endi atroflicha ko'rib olamiz. O'zi baholashning asosiy maqsadi nima? O'quvchini baholash, unga baho qo'yish, o'zlashtirishni baholashning maqsadi nima? Baholamasak nima bo'lardi? Keling, mana shu savollarga javob topamiz. Baholashning birinchi maqsadi, hurmatli ustoz va ustozalarim, o'quvchilarning rejalashtirilgan ta'lim natijalariga qay darajada erishganini aniqlash hisoblanadi. Ya'ni nima uchun baholaysiz? O'quvchi qay darajada maqsadiga erishdi yoki siz ko'zlagan maqsadga qay darajada erishdingiz. Va bunda o'quvchilarning kuchli va rivojlantirishi lozim bo'lgan jihatlar ko'rsatib beriladi. Siz o'zlashtirishni baholashlar ekansiz, nafaqat uni bilimi haqida ma'lumotga ega bo'lasiz, balki uni qayerda kuchli tomoni bor, qaysi mavzularni yaxshi biladi va qaysi mavzularda oqsaydi aniqlab olasiz.
O'quvchiga dars mazmuni va metodlarini moslashtirish imkonini beradi. O'qituvchi o'quvchiga moslashtiradi metodni. Ya'ni shu metodda ishlasam, bola rostdan yaxshi o'zlashtirar ekan. Metodimni o'zgartirishim kerak ekan yoki, demak, birinchisi aynan bolani kuchli va rivojlantirish kerak bo'lgan tomonini o'qituvchiga ko'rsatib berdi. Ikkinchisi usul va metodini tanlashga yordam beryapti baholash. Va uchinchisi o'qituvchi, ota-onalar uchun ishonchli axborot manbai bo'lib xizmat qiladi. Siz o'zlashtirishni baholamasdan turib, bolangiz yaxshi o'qimaydi desangiz, ota-ona ishonmaydi. To'g'rimi? Siz qachonki test olasiz yoki suhbat o'tkazasiz, savol-javob qilasiz, natija bilan gapirsangiz ota-ona ishonadi. Demak, baholash 3 xil maqsadga xizmat qilyapti. Birinchisi, bolani yutuq va kamchiliklarini aniqlashingiz uchun, ikkinchisi, usul va metodlaringizni moslashtirishingiz uchun va uchinchisi, ota-onaga va o'quvchiga ishonchli axborot yetkazishingiz uchun. Davom etamiz navbatdagi ma'lumotlarda. Baholashning qanday turlari mavjud? Baholashning, ya'ni asosiy 3 turi mavjud. Diagnostik baholash, formativ baholash va summativ baholash. Diagnostik baholash qanday baholash? Diagnostik baholash biror bir muddat, ya'ni o'quv dars jarayoni boshlanishidan avval o'tkaziladigan va buning natijasida boladagi kamchiliklar aniqlanib, o'shanga qarab dars rejalashtiriladigan baholashdir. Siz sinfni biror bir o'quv yili boshida biror bir sinf oldingiz. Yuqori sinf o'qituvchilari asosan. O'sha sinfni bu sohangiz bo'yicha, sizni faningiz bo'yicha nimalarni biladi, nimalarni bilmaydi, diagnostik baholash olib, o'shanga qarab ishingizni reja qilsangiz yoki bola qiynaladigan tomonga ko'proq urg'uni bersangiz, diagnostik baholashdan foydalanyapsiz. Agar siz har kuni dars jarayonida bolani baholasangiz, formativ baholashdan foydalanasiz. Kundalik savol-javob, kundalik o'zlashtirish, har kungi bola bilimini nazorat qilish formativ baholash hisoblanadi. Summativ baholash esa biror bir chorak yoki yarim yillik yoki yillik yakunida baholashni yoki biror bob yakunida baholashni ko'rsatib beradi. Nazorat ishlarimiz, chorak oxirida oladigan nazoratlarimiz, yil o'rtasida va oxirida oladigan nazoratlarimizning barchasi summativ baholashning aynan ko'rinishi hisoblanadi. Davom etamiz. Uchalasini tushuntirib o'tib ketdim va endi baholash jarayonida o'qituvchining faoliyati haqida suhbatlashamiz. Baholash jarayonida siz faol ishtirok etasiz. Chunki siz nazoratchisiz, tekshiruvchisiz va jarayonni boshqaruvchisiz, to'g'rimi? Demak, o'qituvchi o'quvchilarning bilimlarini egallash darajasini muntazam kuzatib borasiz. Baholash orqali muntazam bu chorak nazorat olib, keyingi chorak nazorat olmay qo'ymaysiz. Yoki bu darsda joriy nazoratni o'tkazib, keyingi darsda joriy nazoratni o'tkazmay qo'ymaysiz. Baholash natijalarini tahlil qilasiz. Sizning ishingiz bu. Olingan ma'lumotlar asosida dars reja va metodlarini moslashtirasiz. Ya'ni baholadingiz, qarasangiz bolalaringiz yaxshi o'zlashtirmadi. Demak, metodni yangilash kerak. Yoki natijani ko'rdingiz, bolalar juda ham aktiv bo'lib ketdi. Endi metodni juda ham kuchaytirish kerak, ma'lumotni kengaytirish kerak. Moslashtirasiz va albatta baholash orqali o'quvchilarni o'qishni davom ettirishga rag'batlantirasiz. Ya'ni bolaga aytasizki, seni bahoying kundan kunga oshib bormoqda. Agar shunday ketishda o'qib borsang, mana bu natijalarga, mana bu darajaga erishasan deysiz. Endi qayta aloqa nima degan savolga javob beramiz. Qayta aloqa bahoni izohlash, tushuntirish va izoh berish bu. Shunchaki 4 olding, 3 olding, 5 olding emas, balki nega 5 olding, nega 4 olding, nega 3 olding, buni bolaga tushuntirish. Demak, nimalarni to'g'ri bajarganini aytishingiz bu qayta aloqa. Qaysi jihatlarni yaxshilash zarurligini ko'rsatishingiz bu qayta aloqa. Keyingi bosqichda qanday harakat qilishi lozimligini bolaga ko'rsatishingiz bu qayta aloqa. Demak, yutug'ini aytish, yo'nalish berish, uni rag'batlantirish va unga tushuntirish bu qayta aloqa demakdir, hurmatli ustoz va ustozalarim. Davom etamiz. O'quvchilar qiyinchiligini aniqlash. Aynan ta'lim sohasida ta'lim olishdagi o'quvchi qiyinchiligini aniqlash va bu borada mutaxassislar bilan suhbatlashish va kelishish, ya'ni ham sodda qilib aytganda, aynan o'zlashtirishni baholash va qayta aloqani taqdim etish kompetensiya sohasiga taalluqli. Bunda nimalarga urg'u beriladi? Individual yondashuv belgilanadi.
o'quvchilarning qiyinchiliklarini aniqlash orqali alohida yondashuv qaysi bola bilan alohida ishlash kerak aniqlanadi. Hamkasblar bilan maslahatlashiladi va albatta zarur holatda psixolog yoki boshqa mutaxassis jalb etiladi, ya'ni tegishli soha mutaxassisi bilan maslahatlashasiz. Endi o'zlashtirishni baholash va qayta aloqani taqdim etish o'qituvchining kasbiy faoliyatida strategik ahamiyatga ega. Ya'ni bunda to'g'ri tashkil etilgan baholash nima yutuq beradi bizga? Ta'lim sifatini oshiradi. O'quvchilarning rivojlanishini ta'minlaydi, bola o'sadi. To'g'ri baholab, bolaga to'g'ri tushunchalar berib, qayta aloqani ham to'g'ri taqdim qilsangiz, bolada rivojlanish bo'ladi. O'qituvchining pedagogik faoliyatini samarali boshqarish imkonini beradi. Ya'ni sizning ishingiz samarali deb baholanadi. Davom etamiz navbatdagi ma'lumotlarda. Endi hurmatli ustoz va ustozalarim, test savollari ko'rib chiqamiz. Kecha ham bir nechta test savollari ko'rib chiqqanmiz. Bugun ham aynan mana shunday bir nechta test savollarini ko'rib chiqamiz. Va moslashtirish bo'yicha. Matematika o'qituvchisi choraklik summativ baholash natijalarini tahlil qilganda, o'quvchilarning aksariyati geometrik shakllarning yuzasini hisoblash mavzusida xatoga yo'l qo'yganini aniqladi. Ya'ni bir joyda xato qilyapti bola. Shundan so'ng u keyingi dars rejasiga o'zgartirish kiritib, yangi mavzuga o'tishdan oldin ushbu mavzuni takrorlash va amaliy mashg'ulotlar uchun qo'shimcha vaqt ajratdi. Nima deb o'ylaysiz? O'qituvchining ushbu harakati kasb standartining qaysi mehnat harakatiga mos keladi? Endi bu bugungi mavzu uchun haqiqiy test. Javoblaringizni ko'rib chiqyapman. Savolda aytilyapti, o'qituvchi choraklik summativ baholashni tahlil qilyapti. Ya'ni chorakdagi summativ baholashimiz bor-ku. Mana biror bo'lim tugadi, o'qituvchi summativ baholashni oldi va qarasaki, hamma o'quvchi bitta mavzuda qiynalyapti. Nima deb o'ylaysiz? Endi bunda shundan keyin o'qituvchi dars rejasiga o'zgartirish kiritdi. Yangi mavzuni o'tishdan oldin shuni qayta takrorlatdi. Amaliy mashg'ulotlar uchun va qo'shimcha bir ishlar uchun vaqt ajratyapti. Javoblarga to'xtalamiz endi. Javoblar. Hammada hozircha ko'pchilik B javobni belgilayapti. A band aytayapti. Ta'lim natijalarini baholash uchun turli vositalardan foydalanish. B javob aytayapti. Dars rejasi va usullarini tahlil natijalaridan kelib chiqib moslashtirish. C javob aytayapti. O'quvchilarning yutuqlarini muntazam ravishda tizimli kuzatib borish. D javob aytayapti. O'quvchilarning yutuqlarini baholash orqali ularni motivatsiyalash. Endi siz savoldagi yuqoridagi nuqtani yana topasiz. Ya'ni choraklik summativ baholash o'tkazildi, ya'ni tugadi. Demak, jarayondan keyingi nimadir ish haqida gap boradi. Hamma o'quvchilar bitta mavzuda qiynalayotgani aniqlandi. O'qituvchi unga qarab rejasini o'zgartirdi. Shu 3 ta asosiy atama bor bizda, qo'limizga ilinadigan. Endi javobga yuzlanamiz. Qarang. A javob. Ta'lim natijalarini baholash uchun turli usul va vositalardan foydalanish nega xato? Bu yerda o'qituvchi jarayondan avval turli usullarni tanlab, jarayonda uni foydalangani yoritganda edi, bu javobni to'g'ri derdik. Ya'ni o'qituvchi jarayondan keyin natijaga qarab ishini o'zgartiryapti degan mazmunni beradigan javob kerak edi bizga, to'g'rimi? Demak, A shuning uchun xato. Dars rejasi va usullarni tahlil natijalaridan kelib chiqib moslashtirishni olamiz. Chunki o'qituvchi summativ baholash oldi. Bola qiynalayotgani aniqlandi va qiynalayotgan bola uchun qo'shimcha mashg'ulot kiritdi. Reja o'zgardi. Avvalgi rejasida balkim u o'tgan mavzuni umuman takrorlashni kiritmagan bo'lishi mumkin. Lekin o'qituvchi natijaga qarab moslashtiryapti. Demak, to'g'ri javob B deb olamiz. Hurmatli ustoz va ustozalarim, mana B javob to'g'ri. Nimaga muntazam ravishda tizimli kuzatib borishni olmadik? Mana izoh qarang. O'quvchilar yutuqlarini muntazam ravishda tizimli kuzatib borish bu harakat ko'proq monitoring qilishni, ya'ni o'quvchining o'sish dinamikasini vaqt davomida kuzatib borishni bildiradi. Agar testda o'qituvchi o'quvchilardan turli usullarda test, yozma ish, amaliy mashg'ulotlar o'tkazib
ularni bilimini baholaydi. Muntazam yoki bo'lmasa muntazam so'zi bo'lmasdan monitoring natijalarini chiqaradi. Shunga qarab o'quvchilarni o'zlashtirishni baholaydi desa, demak olasizki, bu muntazam baholar ekan. Demak, monitoring qachon chiqadi? Monitoring muntazam baholashda chiqadi. Demak, javob nega xatoligi aniqlashdi. D javob nega xato bo'ldi? O'quvchilarning yutuqlarini baholash orqali ularni motivatsiyalash. Ya'ni bu yerda o'quvchini biror bir rag'batlantirilgani yoki o'quvchiga nimadir rag'bat berilgani haqida emas, balki o'quvchi qiynalgan soha bo'yicha o'qituvchi o'zini ishini o'zgartirganiga urg'u bor. Demak, o'z-o'zidan B javob to'liq to'g'ri deb baholanadi. Navbatdagi test. Ona tili fani o'qituvchisi yangi o'quv yili boshida o'quvchilarga o'tgan yili o'tilgan mavzular bo'yicha qisqa muddatli test va insho topshirig'ini berdi. Eslab qoling. Qisqa beryapti insho va test topshirig'ini. Bundan ko'zlangan maqsad o'quvchilarning bilim darajasini aniqlab, yil davomidagi o'qitish strategiyasini belgilab olish edi. Ya'ni o'qituvchi ularni bilimini aniqlab, keyingi yil davomidagi ishini belgilab olmoqchi. Nima deb o'ylaysiz? U aynan qaysi mehnat harakatini amalga oshirdi yoki qaysi standartga mos ish qildi? Javoblardan belgilashingiz mumkin. Formativ baholashmi bu? Summativ baholashmi? Diagnostik baholashmi yoki kriterial baholashmi? Nima deb o'ylaysiz? Aytilmagan atamalar ham keladi testda. Hammasi aytilgan atamalar bo'lavermaydi. Yaxshi. Bitta narsaga qarang. Har doim avval tekshirdi va unga qarab ishini reja qildi desa, doim bu diagnostik baholash bo'ladi. Biror bir jarayondan avval tekshirdi, shunga qarab rejalashtirdi yoki rejasini muvofiqlashtirdi yoki biror bir maqsad belgilab oldi deyaptimi? Demak, diagnostik baholash deyavering. Diagnostik baholash bu biror bir jarayondan avval o'quvchi bilimini aniqlash. Bu aniqlashni nima uchun qiladi o'qituvchi? Shu bolaga xulosa qilish uchun emas, ya'ni yaxshi yomon bolani ajratish uchun emas, o'zini rejasini o'zgartirish, keyin bolaga yordam berish uchun qiladi. Demak, formativ baholash o'quvchilarni muntazam rag'batlantirishni biz X deymiz. Nimaga? Chunki bu yerda o'sha dars jarayonida baholanmayapti. Biror bir mashg'ulot boshlanishidan avval baholanyapti va o'qituvchini nimasi? Rejasi shunga qarab tuzilyapti. Summativ baholash chorak yakunida xulosa yasash yo'q. Bu yerda o'zi aytib qo'yildi. O'quv yili boshida o'tgan yilni so'rayapti deyapti. Agar o'sha o'tgan yilni oxiri bo'lganda edi, bevosita summativ desak bo'lardi. Lekin bu o'quv yili boshida qilinayotgan baholash. Nimaga kriterial baholash demayapmiz? Kriterial baholash degani, kriteriya bu mezon degani. Mezonlar asosida ball qo'yish. Yo'q, u biror bir mezonga qarab bolani baholamayapti. Mana endi sizga izoh beraman. Formativ baholash bu kundalik faoliyatdagi baholash. Summativ baholash esa biror bir jarayondan, bosqichdan keyingi baholash. Kriterial baholash aynan mezonlar, kriteriyalar asosida amalga oshiriladi. Bu yerda asosiy e'tibor baholashning texnik tomoniga, ya'ni qaysi xato uchun qancha ball olishga qaratiladi. Mana misol uchun kriterial baholashda mezon asosida milliy sertifikat imtihonlarini olishimiz mumkin. Misol uchun mana imtihonga kiradi o'quvchi, qaysidir savolga o'sha mezon bo'yicha ball qo'yiladi. Shu kriterial baholash. Siz ham agar shunday baholash o'tkazmoqchi bo'lsangiz, mezon tuzib olasiz. Agar bola mana bularni bilsa, shunchadan ball qo'yaman. Mana bu testlarga javob bersa, shunchadan ball qo'yaman deysiz. O'sha mezoningiz bilan baholasangiz, kriterial baholash bo'ladi. Demak, kriterial baholash bu mezon asosida baholash. Hozir aynan o'qituvchi diagnostik baholashni amalga oshirmoqda. Chunki u shunga qarab reja qilmoqchi. Bola nimani biladi, nimani bilmaydi. Qanday yondashish kerak? Buni nimaga o'xshatish mumkin? Diagnostik baholash kasalxonaga borganingizda shifokor sizdan diagnostik tahlil oladi. Qon tahlili, peshob tahlili bo'lishi mumkin. Boshqa har xil minglab tahlillar bor. Nimaga oladi o'shani? Sizni kasalligingizni aniqlab, uni davolash uchun. O'qituvchi ham diagnostik baholashni aynan shuning uchun o'tkazadi. Ya'ni bolani bo'shlig'ini va qiyinchiligini aniqlab, unga yordam berish yoki ishini reja qilish uchun diagnostik baholashni o'tkazadi. Navbatdagi savol. O'qituvchisi Akbarning darsda suslashib qolganligini,
topshiriqlarni bajarishda qiynalayotganini sezdi. Akbarning muammosini tushunish uchun o'qituvchi shu sinfda dars beradigan boshqa fan o'qituvchilari bilan Akbarning darsdagi xulqi va qiyinchiliklarini muhokama qildi. Nima deb o'ylaysiz? O'qituvchining harakati qaysi ko'rsatkichga mos? Ko'rib chiqing javoblarni. O'quvchi muammosi bo'yicha tegishli soha mutaxassislari bilan maslahatlashyaptimi? Hamkasblar bilan muayyan o'quvchining ta'lim olishdagi qiyinchiliklari to'g'risida maslahat qilyaptimi? Yoki ta'lim jarayonida o'quvchi to'qnashgan qiyinchiliklarni kuzatib qayd etyaptimi? Yoki o'quvchilarning qiyinchiliklarini bartaraf etish bo'yicha yakka tartibda ishlayaptimi? Endi javoblaringizga qarayman. Yuqorida aytdim-a? Agar psixolog desa ham boshqa fan, boshqa yo'nalish, boshqa soha vakili deb olasiz. Boshqa soha vakili. Lekin aynan sizda mana shu sinfda dars beradigan boshqa o'qituvchilar hamkasblar bilan mashg'ulot o'tkazsa yoki suhbat o'tkazsa yoki bola bilan qiyinchiligini muhokama qiladigan bo'lsa, o'z-o'zidan hamkasblar va muayyan o'quvchi yuzasidan, ya'ni o'quvchi uchun biror bir hamkasb fan yo'nalishi bo'yicha bo'ladi faqat hamkasblar. Biror bir o'quvchini qiyinchiligi bo'yicha boshqa fan yo'nalishidagi hamkasbingiz bilan maslahatlashishga olasiz buni. Agar psixolog desa ham buni hamkasbga olmaysiz. Endi sizda savol tug'iladi. Direktor bilan kelib qoladi testlarda, direktor o'rinbosari bilan desachi, uni turli soha vakili, ya'ni boshqa soha vakillari, tegishli soha vakili deb olamizmi yoki hamkasb deb olamizmi? Boshqa fan o'qituvchilari, maktab direktori yoki bo'lmasam o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari deb kelganda uni hamkasbga olamiz. Psixolog, defektolog, logoped yoki ichki ishlardan yoki boshqa, misol uchun nevrolog bo'lishi mumkin. Bular kelsa, hammasi tegishli soha mutaxassis deb olinadi. Tushuntira oldimmi? Hamkasbga boshqa fan vakillarini olamiz, direktorni olamiz va o'quv ishlari bo'yicha yoki bo'lmasam ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari deganlarni hamkasbga olamiz. Psixolog, defektolog, yoki bo'lmasam nevrolog bularni o'sha soha, tegishli soha mutaxassisi deb olamiz. Yaxshi, B javob to'g'ri. Buni izohini berdim va 4-testga o'taman. Endi e'tibor bering. O'qituvchi yangi mavzuni tushuntirishdan oldin o'quvchilarga qisqa testni berdim. Test natijalariga ko'ra o'quvchining 40% tayanch tushunchalarni bilmasligi ma'lum bo'ldi. O'qituvchi mavzuni soddaroq tushuntirishga qaror qildi. Nima deb o'ylaysiz? Ushbu jarayon baholashning qaysi mehnat harakati doirasida amalga oshirilmoqda? Eng adashadigan o'rinlaringizni tushuntirdim hozir, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, Yaxshi. Ta'lim natijalarini diagnostika qilish uchun turli usul va vositalardan foydalanish A-band. O'quvchilar erishgan yutuqlar natijalarini summativ baholash. S-band. Ta'lim natijalarini baholash uchun turli vositalardan foydalanish. D-band. O'quvchilarning bilim egallash darajasini baholash uchun turli usul va vositalardan foydalanish. Nima deb o'ylaysizlar endi bunda? Yaxshi qarab turibman. Aynan aytganlarim bo'yicha. Endi ustozlarim, buni summativ baholashga olmaysiz, bu aniq. Buni aniq olmaysiz. Summativ baholash bu chorak oxirida yoki biror bob oxirida yoki yarim yillik oxirida bo'lardi deysiz. Summativ baholashga olmaysiz. Ta'lim natijalarini baholash uchun turli vositalardan foydalanishga ham olmaysiz. Bu yerda turli vosita, birorta platforma, CAD yoki bo'lmasam Quizbot degan narsalar yo'q. Turli tumanlik yo'q, olmaysiz. Siz ikkitada o'ylanasiz, mana bu ikkita javobda o'ylanasiz. Ya'ni aytasiz, ta'lim natijalarini diagnostika qilish uchun turli usul vositalardan foydalandimi? Yoki o'quvchilarning bilim egallash darajasini baholash uchun turli usul va vositalardan foydalandimi? Ana shu joydagi ham ikkita joyga qaraysiz, qolgani bir xil. Diagnostika qilyaptimi yoki baholayaptimi deysiz. Endi shunda sizda bitta savol bo'lishi kerak. Agar
o'qituvchi baholashni shunchaki ma'lumot o'zi uchun olayotgan bo'lsa, o'tkazayotgan bo'lsa, buni baholash deysiz. Ya'ni nazoratni biror bir ma'lumot uchungina o'tkazayotgan bo'lsa, bu baholashga kiradi. Agar o'qituvchi bu baholash orqasidan nimanidir o'zgartiradigan, moslashtiradigan bo'lsa, diagnostika qilishga olasiz. Tushuntira olyapman, ha? Natijani o'zi kerak bo'lsa o'qituvchiga, buni baholash uchun deb olasiz. Agar bu baholash natijasida o'quvchi va o'qituvchi ishi nimadir o'zgartirish kiritilsa, qandaydir boshqa yo'nalish belgilansa yoki tanlansa, ta'lim natijalarini diagnostika qilishga olasiz. Demak, bu yerda endi savolga qaraysiz. O'qituvchi mavzuni tushuntirishdan oldin deyapti. O'zi bizda mana bu oldinni o'zi diagnostik baholashga misol bo'ldi. Lekin oldin baholash ham mumkin. Hamma oldinlar diagnostik baholashni bermaydi. Diagnostik baholash bo'lishi uchun o'sha natija orqali nimadir o'zgarishi kerak. Nimadir moslashishi, nimadir yordam bo'lishi kerak. Demak, oldinda o'zini olib qo'ymaysiz, faqatgina. Demak, o'qituvchi yangi mavzuni tushuntirishdan oldin qisqa test beryapti-da. Testning natijasiga ko'ra, ya'ni 40% o'quvchi bilmasligini ko'rib, mavzuni soddaroq o'tishga qaror qilyapti. Ya'ni baholash orqali nimanidir o'zgartiryapti. O'quvchilarni bilimini aniqlab oldi degan deydi. Bo'ldi, buni baholash uchun deb olaverardik. Lekin davomda u ishini soddalashtiryapti, ya'ni nimadir o'zgarish kirityapti. Bu demak diagnostik baholash hisoblanadi, hurmatli ustoz va ustozalarim. To'g'ri javob A bandda edi. To'g'ri javob topgan va o'zlashtirishni baholash va qayta aloqani taqdim etish sohasi bo'yicha munozarali bo'lgan mavzuga o'zida yechim va albatta o'zida ishonch topib olgan ustozlarimga manfaatli bo'lganidan xursandman. Ajratilgan vaqt, berilgan imkon uchun rahmat. Kelgusi darslarimizda ko'rishguncha sog' va omon bo'ling. Ekran ko'rinmaydimi endi? Ovoz